Yo salom dahshat kanalining videolarini kutadigan o'zimizdan dahshat obunachilarimiz. Bugun har doimgidek UFC'ning eng so'nggi xabarlari va boks xabarlari haqida gaplashamiz. Qanotlar eshitmadingiz, boks xabarlari haqida gaplashamiz. Bu yog'iga boks xabarlarini ham dahshat kanali qo'yib boradi. Hammasi o'zingiz so'raganingizdagi. Bugungi menyuda Deontay Wilder va Tyson Fury jangi soat nechida boshlanishi, Tony Ferguson'ning UFC bilan qattiq janjali, Henry Cejudo va Petr Yan o'rtasidagi ishkal va Conor McGregor murabbiyi Conor yaxshi odam bo'lishga harakat qilayotgani haqida bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, eng so'nggi va oxirgi xabarlarni sizlar uchun dahshat kanalining obunachilari uchun yig'dim. Shuning uchun bitta dahshat like bosinglar, men boshladim. Eng yengil vazn bo'yicha UFC jangchisi Petr Yan o'sha vazn chempioni Henry Cejudo'ni mana to'xtalishdilar. Gunom deb chaqirdi. Va Cejudo'ni jangga chaqirdi. Henry Cejudo. Nima deysan gunom? Qattasan. Sen quruqmisan? Bu gaplarni o'zim yozib qoldirib qolmay, u o'zini sibirskiy kuchini va sovuqqa chidashini ko'rsatib, men bu videoni joyladim. Ой, как холодно. Ну как водичка? А? Как водичка? Ну не Таиланд, на кайф, как баня. Albatta do'stlar, nima deb o'ylaysizlar, bu trash talk sizlarga yoqdimi? Juda ham kulgili chiqqan. Hammalarni pastda fikrlarini o'qiyman. Conor McGregor murabbiyi Jon Kamanda Conor o'zini xatolarini tan olganini va kelajakda yaxshi odam bo'lmoqchi ekanligini aytib o'tdi. Negativ yangiliklar yaxshi yangiliklardan ko'ra ko'proq e'tibor jalb qiladi. Bu o'yinning asosiy qonuni shunday. Conor o'zini eski xatolarini tan oladi. Ha, biz hozir qaysi jarayondamiz? Ha, hayotda yaxshi narsalar bilan bir qatorda yomon narsalar ham keladi. Bu fakt. Sani qiladigan ishing bu narsalar bilan yashab, bulardan yetarlicha xulosa olish. Conor dublinlik oddiy boladan dunyo tanilgan super yulduzga aylandi. Bu lahzadan keyin sani har bir so'zing, har bir qilgan ishing analizga, tahlilga sabab bo'ladi. O'zini hamma xatolarini ommaviy tarzda oshirdi. Lekin men u bu sinovdan qanday o'tgani bilan faxrlanaman. Conor odam sifatida yaxshi bo'lmoqchi. Men uni bunda qo'llab-quvvatlayman. Do'stlar, mana Conor McGregor murabbiy, asosiy murabbiy Jon Kamandan gapi. Albatta fikrlarni bildirdingiz. To'g'ri, agar Habib fanati bo'lsanglar ham, Conor odam sifatida yomon ko'rsanglar ham, sizlar bir o'ylab ko'ringlar, agar sizlar ham xuddi shunaqa mashhur bo'lganingizda, hamma odam xato qiladi. Sizlar ham nimadir qilib xato qilganingizda va bu narsa ommaviy tarzda yoyilib ketganda, ya'ni har birta so'zingizlar, har birta qotgan ishingiz kuzatuv ostida bo'lganda qanaqa bo'lardi? Albatta hammalarning fikrlarini o'qiyman pastda kommentariya uchun. Boks muxlislari kutgan, orziqib kutgan vaqt keldi. Og'ir vazndagi eng zo'r jang, chempion Deontay Wilder va Tyson Fury revanshi. Birinchi jang esa deb o'taman, yozda bo'lib o'tgandi va durang natija bilan yakun topgandi va mana endi ertaga ertalab Tyson Fury va Deontay Wilder revansh jangi bo'lib o'tadi. Bu jangda g'alaba qilgan jangchi eng zo'r og'ir vazn bokschisi bo'ladi. Vazn marosimida bu kelib bokschi o'zlarini formasi bilan hammani hayratda qoldirdi. Deontay Wilder tarozida 104 kg ko'rsatdi. Bu uchun rekord, chunki birinchi jangida 95 edi va bunaqa vaznga hali umuman yetmagandi. Fury bo'lsa 123 kg ko'rsatdi, birinchi jangida bo'lsa u 115 kg edi. Jang 23 fevral kuni ertalab, ya'ni ertaga soat 7 da Moskva vaqti bilan, soat 9 da Toshkent vaqti bilan va soat 10 da Nursulton vaqti bilan bo'ladi. Endi jangni qayerda ko'rsak bo'ladigan savolingizga javob beraman. Ren TV kanalida, Rossiyaning Ren TV kanalida ko'rishingiz mumkin yoki Qozog'istonning Xabarlar degan kanali bor ekan, o'shanda ham ko'rishingiz mumkin. Agar bu telekanalni ham bilmasanglar, men Dahshat kanalini rasmiy Telegram kanaliga silkasini tashiyman. O'sha yerda kirib, ishlayotgan silkaga kirib, bu jangni onlayn translyatsiyasini ko'rishingiz mumkin va jang tugagandan keyin ham jangni full HD variantini Dahshat kanalini rasmiy Telegram kanaliga tashiyman. O'sha yerda kirib ko'rsanglar bo'ladi. Shuning uchun albatta pastda silkasini qoldiraman, kommentariyada aytsanida. Dahshat kanalini rasmiy kanalga obuna bo'linglar. O'tkib qolgan janglarni ham tashiganman. Biz o'sha yerda obunachilarimiz bilan har kuni yangiliklar haqida gaplashib, shunaqa narsalar qilamiz. Shuning uchun albatta pastda qoldiraman, kiringlar, ko'ringlar, qolgan hamma janglar ham bor, mashhur janglar ham bor. Bemalol o'zingizni mazza qilsanglar bo'ladi. Va obuna bo'lib qo'yinglar, o'tgan mutta maqsad 10 mingta, hozir 1200 ta odam. Toni Fergusonning murabbiy ichiga qaraganda Toni va UFC o'rtasida ishkal bo'pti. To'g'risini aytsam, Habib bilan kontrakt tuzish jarayoni juda ham g'amli va qiyin bo'ldi. Men aniq ma'lumotlarni bilmayman, lekin UFC Toniga shantaj qilmoqchi bo'lgani bu juda ham yomon holat. Toni faqatgina o'zini halol nonini olmoqchi bo'ldi, chunki bu UFC tarixidagi eng katta janglardan biri. Lekin unga kam pul taklif qilishmoqchi bo'lishdi. Toni super yulduz, ha, to'g'ri, unda Habibga
o'xshab orqasida butun davlat yo'q, lekin uni hamma MMA fanatlari taniydi. Toni zo'r jangchi, shuning uchun kerakli vaqtda o'ziga yangi menejerni topganidan xursandman. Bu bola juda ham aqlli. UFC Habibga hujjat yuborib, undan imzo olib, fanatlarni oldida Toni bu jangga xolim yopgandek ko'rsatishdi. Toni muxlislar panikaga tushib qolmasliklari uchun bu hujjatni imzolash kerak edi, lekin uni menejerlari bunga oydinlik kiritishdi. Ko'rasizlar, bu UFC tomonidan juda ham ayyorona, ammo Toni ichiga qaraganda hali UFC bilan muammolar tugamagan. Chunki unga jang uchun gonorar narxi yoqmagan. Albatta do'stlar, albatta kelinglar Dahshat kanalining armiyasi, kelinglar Tonini qo'llab-quvvatlaymiz. Ha, balki siz Habibga balet qilarsiz, balki Konorga, lekin odam sifatida uni qo'llab-quvvatlashimiz kerak, chunki u juda ham zo'r jangchi. UFC'da bo'lgan tarixida juda ham qiynalgan, undan vaqtinchalik chempionlik kamarini olib qo'yishgan, juda ham ko'p tashvishli, juda ham ko'p sinovlar boshiga tushgan va shunga qaramay u hozir kelib Habib bilan urushyapti. Agar Habib fanati bo'lsa ham unga prosta respekt deb hozir chapa chalib qo'ysa bo'ladi yoki like bosib qo'ysa bo'ladi uni qo'llab-quvvatlash uchun. Chunki bilasizlar, noxush narsa, mayli aytaman, o'sha ruhiy kasallan bo'lgan, ruhiy kasallikdan chiqib qaytib urushyapti. Man Tonini odam sifatida hurmat qilaman, albatta hammaning fikrlarini o'qiyman. Agar men Habibga fanatlik qilganimda ham, agar men Konorga fanatlik qilganimda ham, men baribir ham Tonini hurmat qilardim va Toniga hamma yaxshi narsalarni tilab qo'ygan bo'lardim. Albatta, sizlarning ham fikrlaringizni bu haqda o'qiyman va yana bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Mana boks haqida xabar qildim. Deontay Wilder, Tyson Fury, bu jangchilar sizlar tanishlarmi? Bu jangchilar haqida ham videolar qiling, misol uchun ertaga jangdan keyin tahlilni qilingmi? Agar rostdan ham bilsanglar, pastga yozib qoldiringlar, prosta ham bilinglar, sizlarcha agar bilsanglar, shular haqida video qolayotgan bo'lsanglar, men keyinchalik boks haqida ham shunaqa shov-shuvli xabarlar qilaman. Hammangizga rahmat, ertaga uchrashguncha xayr, sizlar bilan Dahshat kanali bo'ldi. E'tibor va prosmotr uchun ad duşi hammaga.